بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله بugün sizlarga qilib bermoqchi bo'layotgan hikoyamiz ajoyib bir voqea. Bu voqeaning nomi yaxshilik qarzdir deya nomlanadi. Bir oila bor edi. Oilaning boquvchisi ancha yillar oldin vafot qilib ketgan edi. Oilada farzand, ya'ni o'g'il farzand va ona qolgan edi. Ona farzandini otasiz katta qildi. Ya'ni ta'lim va tarbiyasini juda ham go'zal holatda. Farzandini ta'limi uchun qo'lidan kelgancha harakat qildi. Tun kun ishlardi. Farzandini ta'limi uchun qo'lidan kelgancha harakat qilib, uning barcha sharoitlarni yaratib berardi. Maqsadi farzandi yaxshi o'qisin, kelajakda yaxshi bir inson bo'lib yetishsin edi. Farzandini ishlashlikdan qaytarardi. Faqatgina ta'lim olishlikka targ'ib qilardi. Shu holatda farzandini ona, yolg'iz ona katta qildi. Farzand vaqtlar o'tib oliy dargohlarga, ya'ni oliy ta'lim dargohlariga o'qishga kirdi. O'qishni tamomlay degan vaqtida, ya'ni o'qishni tamomlab qolay degan paytida onasi tasodifan vafot qilib qoldi. Farzand juda ham qattiq istirob chekdi. Qalbi mahzun bo'ldi. Farzand o'qishni tamomlagach bir yaxshi joyga ishga kirdi. Ishga kirar ekan o'ziga o'zi bir narsani odat qilib oldi va va'da berdi o'ziga. Ya'ni har oyligimdan qanchadir qismini onam uchun sadaqa qilaman deb o'ziga o'zi bir narsani odat shu ushbu narsani odat qilib oldi. Shu holatda farzand onasiga savob yetish uchun Allohning yo'lida sadaqa qilishni boshladi. Odatiy bir sadaqa qiladi. Har oyligida o'zi va'da qilgan sadaqani beradi. Va vaqtlar o'tib farzand badavlat bo'lib ketdi. Badavlat bo'lib sadaqasi ham ziyoda bo'lib qoldi. U sadaqasida binolar qurib berdi. Shifoxonalar, masjidlar, maktablar va yana bir qancha yaxshiliklar qilishni boshladi. O'ziga va'da qilgan edi. To umrimni oxirigacha onamni nomidan sadaqa qilaman deb va'da qilgan. Bir necha vaqtlar o'tgandan so'ng u, ya'ni o'sha farzand uylandi. Vaqtlar o'tib u farzandli bo'ldi. Farzandini ismini Muhammad deb qo'ydi. Vaqtlar o'tib Muhammad katta bo'ldi. Kunlarning birida Abu Muhammad o'zining mahallasidagi masjidga namoz o'qish uchun chiqdi. Masjidga kirar ekan odamlarni masjidni ichida issiq va sovuq suv qilib beruvchi bir uskunani o'rnatayotganiga ko'zi tushdi. Abu Muhammad bu holatni ko'rib juda ham qalblari istirob chekdi. Juda ham o'zidan xafa bo'ldi. Shuncha odamning yo'lida yaxshiliklarni qilibman-u, o'zimni masjidimni unutib qo'yibman deb qattiq yig'ladi. Shu holatida imomga yo'liqib qoldi. Imom kelib qoldi oldiga. Abu Muhammadga qarata imom aytdiki: "Ey Abu Muhammad, Alloh sizdan rozi bo'lsin. Bu qilgan ihsoningizni Alloh taolo dargohida qabul qilsin. Alloh taolo ajringizni ko'paytirib bersin" dedi. Abu Muhammad taajjublandi. "Ey hazrat, siz nimani nazarda tutyapsiz?" dedi. Imom aytdiki: "Mana o'sha uskunani siz olib kelib berdingiz, ya'ni siz olib keltirdingiz. Alloh rozi bo'lsin" dedi. Abu Muhammad imomga qaratib: "Imom janoblari, men bu uskunani olmadim. Men bu uskunani sadaqa qilmadim" dedi. Imom aytdiki: "Yo'q, ey Abu Muhammad, buni siz berdingiz" dedi. Buni imom yana so'zida davom etib aytdiki: "Buni o'g'lingiz Muhammad keldi, olib kelib, buni otam berdi" deb aytdi. Shu vaqtda Muhammad masjidga kirib qoldi.
Abu Muhammad o'g'lini ko'rar ekan, o'g'lini yoniga chaqirdi. Chaqirib Muhammadga qaradi: "Ey bolam, siz bu uskunani meni nomimdan berdingizmi?" dedi. "Ha otajon, men bu uskunani sizning nomingizdan berdim" dedi. Abu Muhammad yana o'g'liga qaradi: "Buni men olmagan edim-ku" dedi. O'g'li Muhammad javob qaytarib aytdiki: "Otajon, buni siz menga bergan pullarni evaziga oldim" dedi. Abu Muhammad o'g'liga qaradi: "Men sizga buncha pul bermagan edim-ku" dedi. "Siz buncha pulni qayerdan oldingiz?" dedi. Muhammad aytdiki: "Otajon, siz menga maktabim uchun pul berardingiz. Men 5 yil bo'ldiki, mana o'sha pullarni yig'ar edim. Mana o'sha pullarni yig'ib, mana o'sha uskunani sotib oldim" dedi. Abu Muhammad qattiq yig'ladi. O'g'li Muhammaddan so'radi: "Nima uchun bu ishni qildingiz?" dedi. Muhammad aytdiki: "Ey otajon, siz menga buvamning sizga qilgan yaxshiliklarini, ta'limingiz uchun qilgan yaxshiliklarini ko'p aytar edingiz. Men ham sizdan keyin sizning qilgan yaxshiliklaringizni unutmayman hech qachon va mana o'sha ishimni boshlanishi deb qabul qilasiz" dedi. Abu Muhammad qattiq yig'ladi. Ha azizlar, Alloh taolo yaxshilikni hech qachon ortda qoldirmas ekan. Yaxshilik qarz ekan. Kim yaxshilik qilsa, albatta Alloh uni dunyoda berib qo'yadi. Alloh taolo mana shunday yaxshilik qiladigan kishilarni ko'paytirsin. Farzand zurriyotlarimizni ta'limi uchun qo'limizdan kelgancha harakat qilsak, farzandlarimiz ertaga bizning yo'limizni tutadi. Va inshaalloh qiyomat kunigacha shu yo'lni tutadigan farzandlarni keltirib chiqaradi. Alloh taolo barchalarimizni o'zining yaxshiligida barbod qilsin.